iOS 19 chiqmas ekan, o'rniga esa iOS 26 chiqar ekan. Men ham hayron qolyapman. Insiderlar shunaqa deyishyapti va Apple'dagilar butun versiyasini o'sha yilga to'g'rilashmoqchi ekan. Misol uchun, iOS 26, ya'ni 2026-yil joriy mavsumda ko'p qismida 26 bilan o'tkazadi va macOS ham 16-versiya kelmaydi, ya'ni macOS ham 26, watchOS ham 26, ya'ni yillarni raqamiga o'tkazishmoqchi ekan. Xuddi 90-yillardagi Windows kabi. Endi yangi nomlar yangi yilga moslab etiladi. 2027-yil kelayotgan paytda 27-iOS chiqadi. Mana shunaqa bo'lar ekan, shunaqa deyishyapti insiderlar. Lekin qaysi iPhone'larga keladi desanglar, iOS 26, iPhone 11 dan boshlab iPhone 16 Pro Max gacha obnovleniya kelishi 100%, lekin iPhone XS bilan XR ga kelmasligi hali noma'lum. Uni faqatgina 9-iyun kuni WWDC 25 da ko'rib olamiz va jonli efirda men Telegram kanalimda olib boraman. Telegram kanalimning silkasi profilimning shapkasida kirib qo'shilib olinglar va obuna bo'linglar. Soat 22:00 da jonli efir boshlanadi. Mana shunda hammasini ko'ra olamiz. Yo iOS 19 da qoladimi yoki iOS 26 ga o'zgaradimi? Siz nima fikrdasiz? 26 yaxshimi yoki 19 mi? Kommentariyaga o'zingizlarning fikrlaringizni yozib qoldiringlar, videoga like bosib, mana shu yangilikni iPhone'chilarga jo'natib qo'yinglar. Lekin men katta ehtimol bilan Battery Intelligence kutyapman.